Jangchi. Badaviy tarixiy asar. 18. qism. İbadatxona qurilishi va Talotga qarshi 200 ming kishilik qo'shin ta'minoti ishlariga sho'ng'ib ketdi. Talotning qo'shini Urdun vodisiga to'plashdi. Harbiy mashqlar boshlandi. Saqib g'obi bilan Jalut lashkar ichida aylang'ach Shammilning o'limi Talot lashkarlarining yer yuzidan yo'qotilishi bizga cho'ng qudrat beradi. Jinlar, divilar biz tarafda. Bizda bakcho'ng boyliq, urush tajribasi, sanoqsiz qurol-yaroq, yuzlab hiylalar bor, dedi. Shayton hamisha maslahatga tayyor. Lashkarlarning xolig'ini beramiz. Ular bizning xolig'imizni bajaradi. Hukmronlik hargiz qo'limizdan ketmasin. Sen hamisha menga bo'ysung'in. Agar xiyolingda boshqa fikr bo'lsa, voz kechgin. Sen mendan kuchliroq bo'lishni orzu qilgan vaqtingda halok bo'lasan. Hargizmi bundoq gumon qilma. Hukmdorim, dedi G'oba. Men sizning qulingizman. Siz meni tarbiyaladingiz, yo'l ko'rsatdingiz, kuch-qudrat berdingiz. Azroq ham qat'iyatni qo'ldan berma. Qo'l ostondagilar nazoratingdan chiqib ketmasin. Doim ularni qo'rqitqin. Sensiz hayot yo'q deb o'ylasin. Sendan ayrilib qolsak, qandoq yashaymiz deb dodlansin. Shundoq ishlarni qilginki, sendan odamlar kaltak yesin. Lekin seni yaxshi ko'rsin. Adablashingni ham ne'mat deb bilsin. Ularni zulmga itni go'shga ko'ndirgan kabi ko'ndirgin. Zulm bo'lmasa, zulmni, kaltakni sig'insin. Sana bosh egib, sendan haqorat anglab huzurlansin. Sening mushtingni buyuk baxt deb bilsin. Buningga erishish uchun sen odamlarning hayotini qo'rqinchga to'ldirgin. Naqshchilar naqshi etsin. Sozchilar sozlarni chalsin. Shoirlar she'rini o'qisin. Kimlarnidir qandoqdir jinoyatlar bilan ayblab jazo bergin. O'ltirgin. O'zi kelganlarni kechirgin. Hech kimga yolg'iz vaqtida sen xohlagandan boshqa narsani o'ylashga yoki tasavvur qilishga yo'l berma. Odamlar sen xohlagan narsani o'ylasin. Sen xohlagan narsani orzu qilsin. Sen xohlagan narsani ko'rsin va gap qilsin. Tushlarini ham sen xohlagandek ko'rsin. Ularni shu qadar changilingda qattiq tutqinki, kimki sen belgilagan chegaradan chiqsa, dushman, talva, majnun, jinoyatchi deb sazoyi qil. Bira odam sana isyon qilish va sening boshqurishingdan chiqishni xiyol ham qilmasin. Uqdingmi G'oba? deb so'radi Jalut. G'oba bu nasihatlardan hayajonlanib ketgan edi. Uqdim hukmdorim, dedi butun vujudi titragan holda. Yaxshi. Jalut shogirdidan qanoatlandi. G'oba tezlanib ho'kirab yig'lab ketdi va Jalutning putunini suyishga boshladi. Yangi kelganlarni sanash uchun Talut 2 kishini chaqirdi. O'zini Davud ibn Isha deb tonishtirgan yigit kurashga hozirlanib, mo'risidagi xaltini yerga qo'ydi. Xaltida eg'roq nimadir bir narsa borligi bilindi. Shammil alayhissalom dal shu xaltiga diqqat bilan qarab qo'ydi. Davud raqibini uzoqqa so'zmasdan mag'lub qildi. Halbuki kurashga chiqqan odam o'z jamoatining kuchliklaridan edi. Ismini raqib deb aytgan yigitning ham udulida raqibi paydo bo'ldi. Uning raqibi ham kurashchiligi, qilichvozligi bilan nom qozonganlardan edi. Ular bir-biri bilan shiddatli elishdi. Ana shu elishish bir necha minutga suzildi. Raqibi raqibning mahoratlik ustozdan yaxshi ta'lim olganligini, yigitning himoya va hujumiga qarab tezla bilib oldi. Raqib elishib, udulidan tajribalik va bequvvat jangchi chiqqanini sezdi. Raqibi bir qancha hujum uslublarini qo'llandi. Raqib o'zini yetarlicha himoya qildi. Raqibida charchash alomati ko'ringan hamon hujumni kuchaytirdi va g'olib bo'ldi. Yangi kelgan 2 yigit
o'zlarining lashkarlikka munosib ekanligini hamma kishining ko'z oldida isbotladi. Talut ularni bo'linmalardan biriga kirgizdi. Yigitlar ketgan vaqtida Shammil alayhissalom: "Ey Davud ibn Isha, bu yoqqa kel", dedi. Davud kelib salom berdi. Allohning elchisi so'radi: "Xaltangdagi nima tashlar? Ey Davud, nimishqa toshni o'zingga yo'q qilib ko'tarib yuriysan?" dedi Shammil alayhissalom. Yo'lda kelayotgan chig'imda mana bu tosh gap qildi, deb odamning beshida keladigan bir toshni ko'rsatdi Davud. Tosh: "Ey Davud, men bilan Ibrohim alayhissalom bir zolim mushrikni o'ldirgan. Meni ol", dedi. Oldim. Yana birini Harun alayhissalom: "Bu bo'lsa Musa alayhissalom dushmanini men bilan o'ldirdi. Meni elib ketgin", dedi. Elib xaltamga soldim. "Bu toshlarni qachon ishlatishni bilamsan?" deb savol so'radi Shammil alayhissalom. "Bilmayman", dedi Davud. "Tashlaringni qachon ishlatishni sana o'zim aytib berman. Shuningga qadar ularni yaxshi saqla", deb tushundirdi Shammil alayhissalom. Oradan 3 kun o'tdi. Talutning lashkarlari qo'zg'aldi. 80 ming kishilik qo'shin, otliq va piyoda jangchilar orlash sahroning ichiga yo'l oldi. Qo'shin chang to'zon ko'tirdi. Bu qadar qudratli qo'shinga birlashmagan Bani Isroilning qalbida g'urur jush urdi. Shu qadar salobatiga, hashamatiga mahliya bo'lgan jangchilar o'zlaridan mamnun edi. Ba'zilar terisiga patmay qoldi. G'alaba qilishga hammasi ishondi. Kuchlari bilakdan bilinadi deb go'yoki qilishning o'zi uchib berib, dushmanning yuragiga sanjiladigandek edi. O'zaro bir-birini maqtash qo'shin ichida avj oldi. Yemaklik yetarlik, suv ko'p. To'gilar nihoyat ko'p ta'minot bilan to'lganligidan hammaning ko'ngli xotirjam edi. Lekin Talut andishi ichida bo'lib, lashkarlar katta sinoqqa duch kelishni ichki his tuyg'ulari bilan sizayotgan edi. 7 kun to'xtamay yurish bilan lashkarlar sahroning o'tirisiga yetib keldi. Quyoshning harorati eshishga boshladi. To'rt atrof qum dovlardan iborat edi. Lashkarlarning tashnoligi oshdi. Suni har kunidagidan ziyoda ichishga boshladi. 10 kunda charchash va tashnolik changilada qo'shinda asabiylik paydo bo'ldi. Savut, qilich va nayzlar issiqdan qizib, ularni ko'tarib yurish og'ir keldi. Talut suni o'lchamdan ko'p ichishdan to'sdi. Jangchilar suv talishib jidal qilishni odat qildi. Suv o'g'irlayotganlar bir necha qatim tutildi, keyin kechirildi. Takror qilavergachga Talut jazo yurgizishga majbur bo'ldi. Nasihat hech kimga ta'sir qilmadi. 2 qatim to'polon yuz berdi. 3-qatim 10 ming kishi suning hammani elib ketisi qochib ketdi. Qochqanlar saqchi bo'linma bilan birga qochqanligi uchun bu voqea atiganda ma'lum bo'ldi. Lashkarlarni parokandichilikdan qutqizishning yo'li qolmadi. Hamma bir-bir bilan elishib, so'qishib, hatto qilich yalang'ochlaganlar ham bor edi. 10-15 kun avvalgi jasoratdan asar ham qolmadi. Lashkarlarning bir qismi qochqanlarni qo'g'lab kaynidan yetishni talab qildi. Bir qismi orqaga qaytishni so'radi. Talut o'z atrofidagi 10 ming lashkarning himoya va choralarini qilishga majbur bo'ldi. Isyonkorlarning soni ko'p edi. Isyonkorlar aslida birlashmagan edi. Ular ham o'zaro ixtilof qilib, bo'lak-bo'lak holda sahroning hamma taraflariga chechilib ketdi. Talutning yanida yana 5000 kishi haq talab qilib, qilichini qinidan sug'ardi. "Ey Bani Isroil", dedi Talut. "Sizlarga nima bo'ldi? Qo'liqinglar og'namas bo'lib qoldimi? Nima uchun nasihatni anglamaysilar? Mendan ayrilib ketganlarning birisimi nijot topolmaydi. Hammasi sahroyi kabida, cho'l jaziralarida halok bo'ladi. Sizlarning itoat qilishinglar shart edi. Tashna bo'lganlar birlasizlarmi? Allohning payg'ambari Shammil alayhissalomning muborak yuzlari, lavlari ussuzlikdan yerilib ketdi. Hammamiz quyoshda quritilgan uzum kabi bo'lib qoldik. Suv bo'lmasa men uni qayerdan topaman?
odamlar issiqning qattiqligidan so'zlarni anglashga ham holi yo'q edi. Alloh sharafga, izzatga, o'z rahmatiga loyiq bo'lganlarni ana shundoq sinaydi. Sizlar chidamsiz bo'lmanglar, deb so'zini davom qildi Talut. O'zinglarni sabrsizlik bilan sharmanda qilmanglar. Ay qo'shunim, yana 3 kun yo'l mangamiz va Urdun daryosiga yetib boramiz. Bu daryo Allohning siniqidir. U daryoning suyini qinib ichishni xiyolinglarga keltirmanglar. Bir uyuch, faqatla bir uyuch isanglar mayli. Aks holda sudan qong'udak ishkanlar, lashkarlar sebidan chiqib ketadi. Agah bo'linglar. So'zlarimni unutmanglar. Padişahning gapi qo'shinda tarqaldi. Ba'zilar qabul qildi. Daryoga o'zimni otaman deganlarmi ham bo'ldi. 3 kun o'tib yerda baraqsimon o'simliklar ko'rindi. Daryo qushlari ko'rindi. Bir ozdan keyin shamollar daryo hidini elib keldi. Yo'pirilib kelayotgan qo'shin daryoga yugurdi. Talut tulparga minib, qo'shin ichida daryodan suv ichmanglar. Daryodan suv ichmanglar. Daryodan suv ichmanglar deb buyruq qildi. 15 ming kishi ichida buni bilmagan hech kim qolmadi. Talut daryo oldidagi egiz urunga joylashdi. Minglab odamlar daryoga o'zlarini otdi.